بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر، onuncu ders. معاني الكلمات. Sözlerin manaları. Merkabun, merkep. Merakibu, merkepler. Şavkatun, sancak, vilka. Şavkatun, vilkeler. Tabakun, legen. Atabakun, legenler. Dahike, küldü, utken zamanda. Yadhaku kul yapti yoki kuladi. Idhak kul. Dihkun kulmaq. Baka yig'ladi. Yabiki yig'layapti yoki yig'laydi. Ibiki yig'la. Buka un yig'lamoq. Sakata jim turdi. Yaskutu jim turadi yoki jim turyapti. Uskut jim tur. Antipasti hamza bo'lmaydi. Sukutun jim turmoq. Lima nima uchun yoki limaza farqi yo'q yoki lima yoki limaza qilib ishlatilaveriladi. Rokiba mindi, yarkabu minyapti yoki minadi, irkab min, rukubun minmoq. Al junaynatu bog'cha. Qumtu turdim. Mimlahatun tuzdon, milhun tuz, amlahun tuzlar. Tahta ostida, tagida, favqo ustida. Mil'aqatun qoshiq, mala'iqu qoshiqlar. Ta'amun ovqat, at'imatun ovqatlar. Ya'ni jumlalarni tarjima qilamiz. Haza markabun. Bu markab, yurish vositasi. Hati shawkata. Ma vav tepasida sukun bo'ladi. Hati shawkata, vilkani ber. Haza tabaqun. Bu lagan. Ayna qalami? Qalamim qayerda? Salimun yadhaku va akhuhu yabki. Salim kulyapti va uning akasi yoki ukasi yig'layapti. Hatit tabaqa, laganni ber. Uskut ya akhi. Jim tur ey ukam. Lima tadhaku ya Faridu? Nima uchun kulyapsan ey Farid? Lima tabki ya Saidu? Nima uchun yig'layapsan ey Said? Salimun yarkabul hisona. Ma'lumni tepasi sukun bo'ladi. Salim minyapti ayg'ir otni. Salim ayg'ir otni minyapti. Lima fatahta shubbaka. Nima uchun derazani ochding? Man huwa fil junaynati. Kim u bog' ichidagi? Qumtu faqaratu darsi. Turdim fa degi bu va va darsimni o'qidim. Lima yadhaku hazal waladu. Nima uchun bu bola kulyapti? Qum faqra iddarsa. Tur va darsni o'qi. Qomat tilmizu faqara kitabahu. O'quvchi turdi va kitobini o'qidi. Lima taskutu? Nima uchun jim turibsan? Iqra ya Salimu. Oqa ey Salim. Ayna al-milhu? Tuz qayerda? Sharibtu finjanan shayan. Bir piyola choyni ichdim. Finjanan piyola, shayan choy. Ishrob haza shaya. Bu choyni ich. Lima kharajta min al-fasli? Nima uchun sinfdan chiqding? Ayna kurati ya ummi? Huna tahta sariri ya waladi. Koptogim qayerda ey onajonim? Bu yerda ey bolam, karavat tagida. Ayna tabashiru fawqa maktabil muallimi? Bor qayerda? Muallim stol ustida. Rakibtu himari fazahabtu ila akhi. Eshagimni mindim va akamnikiga bordim. Akamga bordim. Muhammadun ya'kulu at-ta'ama bil mil'aqati. Muhammad ovqatni qoshiq bilan yeyapti.